assalomu alaykum ustoz bir soatlik ilm bir kunlik toat ibodatdan afzalligi haqida shu jumla aytilgan yoki shu ma'nodagi hadis bormi javob uchun oldindan rahmat shu ma'nodagi aynan hadisi sharif yo'q lekin sahobi ikromlarni so'zlari bor ibn abbos roziyallohu anhuni op tunning ma'lum bir qismida ilm muzokarasi bilan mashg'ul bo'lmog'im tun bo'yi bedor bo'lmog'imdan ko'ra afzal deganlar shu ma'nodagi juda judayam ko'plab sahobi ikromlar so'zlari bor bir soatlik ilmu marifat faloncha ibodatdan afzal yoki hadis shartda bor bir soat chegarani qo'riqlamoq yoki bir kecha chegarani qo'riqlamoq bir oylik ibodatdan ko'ra afzal mana shu ma'nolardagi ya'ni shuni atrofida aylanadigan ma'nolardagi barcha hadis va barcha sahobi ikromlarning yoki tobiinlarning ulug'larimizning so'zlari nafl ibodatlar to'g'risida ketgan shuni bilib olaylik mana hozir biz shu yerda ilmiy munozarada muzokarada ishtirok etib turibmiz ya'ni ilm halqasida ishtirok etyapmiz ibn abbos roziyallohu anhuning aytishlari bo'yicha bizning mana shu joyda bir necha vaqt fursat ilm majisida ishtirok etishimiz tuni bilan tinmasdan nafl namoz o'qib chiqqandan ko'ra afzal hozir tun uzayib qoldi yani boring ana besh soat nafl namoz o'qing olti soat nafl namoz o'qing 7 soat nafl namoz o'qing tuni bilan 7 soat nafl namoz o'qigandan ko'ra mayda ilmiy majisda 1 soat ishtirok etingda bor mazza qilib uxlang shu afzal chunki bu yerda ilm olasiz hayotingizga tatbiq etadigan ma'lumotlarni olasiz o'rganasiz va nihoyat siz tolibia ilmga aylanasiza toliba ilmlik esa eng ulug' maqom martaba Hali gap shu chegarada bir kecha turmoq bir oylik falon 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 ibodatlardan afzal deganini ba'zi bir chegarachilarimiz noto'g'ri tushunib oladi men deydi chegarada turibman men h hech qanday ibodat qilmasam bo'laveradi chunki chegarada turishim hamma ibodatdan afzal deydi yo'q <laughs> unaqa emas <laughs> hurmatli chegarachilarimiz sarhadlarimiz yaxshi qo'riqlangar biz tashakkur aytamiz minnatdormiz lekin olloh farz qilgan ibodat o'z o'rnida bo'lishi kerak bu yerda nafl ibodatlar to'g'risida gap ketyapti masalan bir soat ilmiy majlisda ishtirok etish bir kunda besh mahal namoz o'qishdan ko'ra afzal deyilmayapti nafaqat bir soat yigirma to'rt soat tinmay ilm o'qing nafaqat besh mahal namozni bir mahal bomdod savobiga yetmaydi yigirma to'rt soat tinmasdan qur'on o'qing yigirma to'rt soat tinmasdan ma'rifat o'rganing bitta bomdodni savobiga yetmaydi yigirma to'rt soat emas yigirma to'rt yil tinmasdan ilm o'rgansangiz ham bitta bomdod savobia yetmaydi yigirma to'rt yil emas ikki yuz qirq yil tinmasdan ilm o'qiganingizna ham bitta bomdod savobiga yetmaydi har qancha ko'paytiring yigirma to'rt million yil ilm o'qiganingizda ham tinmasdan bitta bomdod savobiga yetmaydi yoki peshinni yoki aslni yoki ishlonni yoki xuftonni savobiga ham yetmaydi bu yerdagi gap faqat nafl namozlar to'g'risida gap ketyapti shuni yaxshilab bilib olaylik ba'zi birlarimiz borda hamen ilm bilan mashg'ulman namoz o'qiy olmayapman meni savobim senikidan ko'p deydi ie danolarning danosi olloh taolo namozni farz qilib qo'ygan farz ibodatni hech narsa to'solmaydi ilm ham farz to'ppa to'g'ri ilm ham farz ilmni farz farzi farz ayni bor farzi kifoyasi bor farzi ayni namozga o'xshab vaqti belgilanmagan namoz belgilangan alloh taolo o'zini hikmati bilan har bir ibodatga vaqt belgilab qo'yganmi marhamat qilib vaqtida o'shasi eng afzali bo'ladi uni vaqtiga bo boshqa narsani qo'yib almashtirib bo'lmaydi boring ana yil o'n ikki oyni ichida bir oy ramazon ro'zasi bor to'g'rimi bir oy ramazon ro'zasini tutmangda o'n bir oy ro'za tuting baribir ramazon savobiga yetmaydi o'n bir yil tutmaysizmi baribir bir oy ramazon savobiga yetmaydi nafaqat bir oy ramazon ramazonni bir kuniga ham yetmaydi o'n bir oy tinmasdan ro'za tuting ramazon oyida bir kun farz ro'zani tutganingiz savobiga yetmaydi bun tolib ilimlarimiz ham tushunib olishlari kerak ilm o'qiyapman deb katta ketmaylik ilmni shu ibodatlarni o'rganish uchun o'qimaymizmi axir ilmni allohni rozi qilish uchun o'qimaymizmi u yerdagiga faqat nafil ibodatlar to'g'risida ekanligini tushunib olaylik